Assalomu alaykum, do'stlar, akalar, ukalar. Sori qo'ylarni qo'yish uchun sori qo'ylarga mana qarasham, qo'chqorlar. Mana shu barisi qo'zi qo'chqor, hali tish buzmagan, 12 oylik, 11 oylik. Живой вес минимум 75 ta, maksimum 110 da turibdi bular hozir. Nechta kerak bo'lsa, mana 40 taga yaqin bor. Har xil tushib qolgan, bo'ri ham tushgan, ala kerak bo'lsa, ala ham bor. Pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa, qo'zi qo'chqorchalar. Ayni kuchga to'lib kelayotgan vaqtlari. 2-3 oydan keyin mana bular, mana shu, именно mana shu 11 ta qo'chqorimiz bor. 2-3 oydan keyin tish buzadi bular. Tish buzgandan keyin juda kuchga to'lgan vaqt bo'ladi.